Assalomu alaykum. Kolxozobod Gulistonga yangi ekskavator kelgan. Kimda agar заказ bo'lsa, izbir qazish, kanal, izbir, kotlovan qazish bo'lsa, заказ qilingizlar, nomeri ekranda. Любой yerga borib qazib, чётко qilib, kelishgan holda qazib beradi. Kamaz, agar Kamaz o'zini ham, agar birinchidan mashina Leninobodmi, birinchidan mashina olib kelmoqchi bo'lsangiz, Kamazni ham заказ qilishingiz mumkin. Komplekt borib qazib, чётко qilib beradi. Adres Kolxozobod jamoati, shahri Gulistonda. Egasini nomerini qo'yamiz, bemalol telefon qilib qazdirishlaringiz mumkin. Videoni bittadan layk bosib, поделиться qilingizlar, shuning ham ishi faqat oldinga ketsin. Salomat bo'lingizlar.